Buyuk Britaniya firma ishi haqida hamma yolg'on gapiradi. Haqiqat aslida. Salom do'stlar. Bugun juda muhim mavzuda gaplashamiz. Internetda Buyuk Britaniya firma ishi haqida juda ko'p chiroyli rasmlar, videolar ko'rasiz, lekin haqiqat boshqacha. Men ketishdan oldin o'rganib chiqdim va sizlarga rostini aytaman. Birinchi yolg'on, Buyuk Britaniya firma ishi oson. Ko'pchilik ishi yengil, pul ko'p deydi. Haqiqat, tongda 5 ta turasiz, kun bo'yi ochiq havoda ishlaysiz. Jismoniy jihatdan ishi og'ir. Oson degani yolg'on. Ikkinchi yolg'on, juda ko'p pul topasiz. Oyliklar yaxshi, lekin ijara, ovqat, transport, soliqlar bularni chiqarib tashlasangiz, qo'lingizda qoladigan pul odamlar aytgani kabi ko'p bo'lmaydi. Uchinchi yolg'on, Buyuk Britaniyada ob-havo yaxshi. Rasmlarda ochiq dalalar, quyosh ko'rasiz. Haqiqatda Buyuk Britaniyada yomg'ir ko'p, havo sovuq va ish dalada bo'ladi. Internetdagi agentliklar orqali ketish oson va tez. Bu to'rtinchi yolg'on. Internetda juda ko'p agentliklar bor, hammasi ham ishonchli emas. Shartnomani diqqat bilan o'qing, oldindan tekshiring, aldanib qolmang. Do'stlar, men bu narsalarni qo'rqitish uchun aytmadim, balki to'g'ri tayyorlanish kerakligini aytib o'tdim xolos. Men o'zim ham ketyapman, deyarli 10 kun qoldi. Xudo xohlasa O'zbekistondan Buyuk Britaniyagacha to'liq ko'rsatib boraman. Videoni tanishlarga yuboring, yana aldanib yurishmasin.